Assalomu alaykum aziz do'stlar, vatandoshlar, kanalimiz aziz obunachilar. Aziz do'stlar, sizlarga bitta bomba yangilik yetkazmoqchi bo'ldim. Sababi juda ko'pdan beri kutilayotgan, ko'pdan beri shu muhokamalarga sabab bo'layotgan avtomobillarni oynalarini qoraytirish va nihoyat, ya'ni tonirovka bесплатно bo'ldi aziz do'stlar, bekorga bo'ldi. Bemalol mashinalarda avtomobillarni orqa oynagini, orqa labo va orqa yon oynalarini bemalol qoraytirishlar mumkin. Bundan buyog'iga mana 1-iyuldan prezidentni qarori chiqdi, bekor etildi aziz do'stlar. Va nihoyat, menimcha o'ylayman, Rasul Qo'sharboyevni bunda o'z hissalari juda katta deb o'ylayman. Akamizga ham rahmat aytib qo'yamiz. Epidadan like bosamiz. Yana bir narsa aziz do'stlar, polnosti qoraytirish ham narxi arzonladi, 6 baravarga arzonladi. Endi u degani premierni 4.5 million atrofida chiqsa kerak. Undan tashqari Texas Motor ham atmen bo'ldi. 10 yillik mashinalarga Texas Motor qilinmaydi. Shu yangilikni sizlarga yetkazmoqchi bo'ldim. Aziz do'stlar, videoda juda ko'pchilik prosmotr bo'lyapti, lekin layklar kam bo'lyapti. Bittadan like bosib, iltimos, video raqam yoqqan bo'lsa qo'llab-quvvatlaylik akalar kanalimizni. Hammaga omad do'stlar, sog'-salomat bo'linglar, qayda bo'lsanglar ham.